Awesome. Wow, I'm gonna get it. Dashing. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Okay, moshli zo'r ekan, uruski o'xshaydi dedi. Mish qilas. Maylimi tushsam o'xshaydi. Yaxshi, tinch bo'lsalar. Kakira joyiga tushlar. Biz mana shu avtokredit bilan shug'ullanamiz. Avtokreditni yillik boshlanish to'lovi nech pul? Yillik emas, boshlanish to'lovi. Boshlanish to'lovi mashinani tan narxidan kelib chiqqan holatda 15-20% dan to'lasangiz, bitta pasport bilan o'zingizning nomingizga ish joyisiz qilib beriladi. Ish joyisiz, o'zingiz ha, qilib beriladi. Yillik foizi 18 dan 24gacha aylanadi. Bitta pasport bo'lsa bo'ldi. Ish joyimiz joy hech qanaqa kerak emas. Hamma mashina o'zingizning nomingizda bo'ladi. O'zim savollarimdan. Bu ishni nech pul bilan boshladingiz? 250 ming dollar bilan boshlaganmiz, xudoga shukr. Ota-onamizdan duosini olib rivojlantirardi yana. Endi biznes kirmoqchi bo'lganlarga bitta maslahat bering. Maslahatimiz shundan iborat, ota-onasining duosini olish. Duoda gap qotdi. Xudo xolisa sizlar ham boshlang'ich 15%dan 15-20%ini to'lasalar, o'zlarining nomiga qilib qo'yib beramiz. Joyimiz emas, Sergeli mashina bozoridan kelurishda. Mashina bozor yetmasdan 500 metr metan zafravkaning yonida. Profilimizda avtokredit JM. Avtokredit JM ga murojaat qiling. Qulay-qulay zo'r-zo'r mashinalar qo'yib boramiz.